kandıştı ya. Sülbüttün ya. Yalan ola. Kötü bulgandım kinsilerden kumar kulemen. Hemen zıva kule. Hemen sıkın. Bizim onu sıkı yapmış. Hıda kalkırız bizim aşım. Ben aşım gidemem. Kinsilerden kumar kulemen. Sülbüttün ya. Doğalım olay, doğalım olgandan gün sıradı kumayı kulemem. Hatta bizim sıra giymedim bölmem. Assalamu alaikum aziz vatandaşlar. Sofrada yürgen yakınlarım. Sizlerden iltimos. Farzantımga yordam berselerin. Men Surxondaryodaman. Bir nafar farzantım bor. Ahvoli og'ir. Bir yildan beri davolatib kelaman. Toshkent Respublikansk onkologiyada bir yildan beri qatnaymiz. Lekin hech foydasi bo'lmadi. Omega ukol dorimiz hech qanaqa foyda bermadi. Hammasini olib ko'rdik. Hamma aytgan ximiyolarni olib ko'rdik, foyda bermadi. Hatto operatsiyasiz bitta ukol ta'sir qilishini aytishdi. 7 millionlik ekan uygacha sotib o'shani ham oldik, foyda bermadi. Hozirda mana ahvol juda ham og'ir. Sizlardan iltimos, qurblaring yetgancha yordam beringlar. Bir nafar farzandim bor o'zi. Boshqa farzandi bo'lish imkoniyati yo'q menda. O'sha sababli xo'jayinimdan ham ajrashganman. Qari onamni kvartiraga qo'yib, uyni ham sotib davolatdik. Foyda bo'lmadi. Mana hozirda Toshkentdan yana bir vrach aka guruh ochgandik o'g'lim uchun shu guruhga. Kirgan ekanlar o'shandan topib bizga yordam bermoqchilar. Operatsiya qilsa bo'lar ekan, imkoniyati bor ekan. Faqat mablag'imiz yetmayapti hozirda operatsiya qildirishga. Sotay desam hech narsam qolmadi, uy joyim, hamma narsam sotib oldim. Sizlarda iltimos, shu farzandimga yordam beringlar. Tengdoshlar qatori o'ynab kulib yurishni xohlayman meni. Hozirda men ham shuni keyingi chenaylariga pul yetkazib turish uchun Rossiyaga ishlagani kelganman. O'zim topganim hech narsa bo'lmayapti. Kelganimdan karantin bo'lib qoldi. Oylikka ham chiqmadim hali. Iltimoslarda yordam beringlar qo'llaringdan kelgancha. Assalomu alaykum vatandoshlar. Men Bog'murod Nazirulman, Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanidaman. Shu bolamga o'qingizlar. Yordam qilingizlar. Toshkentga olib bordi. Bir yildan beri davosini o'qimayapti. Doktorlar foydasi yo'q deyapti. Chetga pormasalaring deyapti. Chetga mablag'imiz yo'q. Agarati sotib davolatdi. Yordam qilingiz. Kimsiz sizlarni duo qilaman bir umr. Bolam yaxshi kelsa bo'ldi. Onasi shuni davolatirman deb Rossiyaga ketdi. Uni ishlagani yetmayapti. Doktorlar chetga bormasangiz bo'lmaydi, bu yerda foydasi bo'lmayapti deyapti. Nima qilishni bilmay. Mablag'imiz yetishmayapti. Nima qilishni bilmayapmiz. Shu bolaga yordam
kim gunoh qilaman. Yordam qilinglar qo'llaringizdan kelganicha men qancha duo qilaman, o'lgunimcha duo qilaman sizlarni.